yana bitta holat bo'ldi Klientga o'tdilar. Uylarini proyektlarini qo'yamiz. ya'ni isitish tizimini loyihasini qo'yamiz qilyapmizda qilishdan oldin savol beramiz. OK. Siz uyingizni kamroq energiya bilan isitish uchun ertaga komfort harorat ichkarida hosil qilish oson bo'lishi uchun tashqaridan tep izolatsiya qilgan yaxshiroq deb tavsiya beryapmiz lekin vay sal vaqtliroq deb shu narsani deyaptilar endi kechda deyaptilar nimaga unaqa deyapsiz desak man, man, de, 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 man tashqaridan suv suvolarimni dekorativ shokoladlari bilan chotki qilib qo'yib bo'ldim endi u uol bo'ladi bu narsani buzdirmayman misol uchun o'shaning uchun o'shaning uchun endi отопленияni loyihasini qilish ya'ni hisob kitoblar qanaqa katta yo'l chiqadi va hokazolarni suodan keyin emas undan oldinroqdan boshlashga to'g'ri kelyapti